Assalomu alaykum, sizlar bilan Top Uz kanali. Bugungi videoda katta Adron kollayderi dunyodagi eng katta va eng kuchli zarracha tezlatkich haqida bo'ladi. U Yevropa yadroviy tadqiqotlar tashkiloti tomonidan qurilgan. Ushbu loyihani yaratish uchun 100 dan ortiq turli mamlakatlardan 10 mingdan ortiq olimlar va muhandislar birgalikda ishlaganlar. Uning qurilishi 10 milliard dollarga tushgan. Hozirda u dunyodagi eng katta va eng murakkab eksperimental tadqiqot inshootidir. Katta Adron kollayderi nimaga o'xshaydi? Bu yer osti qurilgan ulkan yopiq tunnel bo'lib, uning uzunligi 27 kilometr, chuqurligi 50 metrdan 175 metrgacha boradi. Kollayder Fransiya va Shvetsiya chegarasida Jeneva shahri yaqinida joylashgan. Katta Adron kollayderi qanday ishlaydi? U kuchli subatomik aloqa bilan tutilgan bir nechta kvarklardan tashkil topgan zarralar sinfini taradi. Proton va neytronlar Adronga misol bo'la oladi. Bu ulkan quvurlarda o'z tajribalarida asosan proton to'qnashuvlaridan foydalanadi. Protonlar musbat zaryadli atomlarning bir qismidir. Kollayder tunneldagi bu protonlarni deyarli yorug'lik tezligiga yetguncha tezlashtiradi. Turli protonlar tunnel orqali qarama-qarshi yo'nalishda yo'naltiriladi. Ular to'qnashganda dastlab koinotning paydo bo'lish o'xshash sharoitlarini kuzatish mumkin. Xo'sh, to'qnashuv uchun protonlar qayerdan keladi? Buning uchun vodorod atomlari ionlashtiriladi. Vodorod atomi bitta proton va bitta elektrondan iborat. Ionlashish jarayonida elektron chiqariladi va tajriba uchun zarur bo'lgan proton qoladi. Bu ulkan quvurlar 3 ta asosiy qismdan iborat. Birinchisi zarracha tezlatkichi. Butun tunnel bo'ylab joylashgan kuchli elektromagnitlar tizimi yordamida protonlarni tezlashtiradi va itaradi. Ikkinchisi detektorlar. To'qnashuv natijalarining bevosita kuzatish mumkin emas. Shuning uchun kuchli detektorlar maksimal ma'lumotlarni ushlaydi va ularni qayta ishlashga yuboradi. Uchinchisi tur. Petabayt ma'lumotlar detektorlardan keladi. Ularni talqin qilish uchun grid infratuzilmasi qo'llaniladi. 36 ta mamlakatdagi kompyuterlar tarmog'i ular birgalikda bitta super kompyuterni tashkil qiladi. Ammo bu ma'lumotlarning atigi 1%ini qayta ishlash uchun yetarli. Chunki bu zarrachalar to'qnashganidagi tezlik 91% bilan deyarli yorug'lik tezligiga yetadi. Eslatib o'taman, yorug'lik tezligi 299.792.458 sekundda harakatlanadi. Katta Adron kollayderi nima uchun kerak? Bu quvurlar yordamida elementlar, zarralar va ularning o'zaro ta'sir qilish usullarini o'rganish mumkin. U allaqachon bizga kvant fizikasi haqida ko'p narsalarni o'rgatgan va tadqiqotchilar makon va vaqtning tuzilishi haqida ko'proq ma'lumot olishga umid qilmoqdalar. Bundan tashqari, asosiy tadqiqotlardan biri bu olimlarga koinotning katta portlashdan keyin bir necha millisekundlarida koinot qanday bo'lishi mumkinligini tushunishga yordam beradi. Hozirda bu quvurlarda qanday kashfiyotlar qilingan? Hozirgacha eng katta kashfiyot Higgs bozonidir. Bu 21 asrning eng muhim kashfiyotlaridan biri bo'lib, koinotda zarralar massasining mavjudligini tushuntiradi. Bu standart modelni tasdiqlaydi. Uning yordamida bugungi kunda fizikalar elementlar zarrachalarning o'zaro ta'sirini tasvirlaydilar. Aynan shu o'zaro ta'sirga butun olamning tuzilishi asoslanadi. Higgs bozoni ishining mohiyati shundan iboratki, uning yordamida boshqa elementar zarralar va masalalarga ega bo'lishi va uzatish mumkin. Ammo bu juda soddalashtirilgan tushuncha. Agar bugungi kunda quvurlarda bo'lib o'tgan kashfiyotlarning amaliy qo'llanilishi hali topilmagan bo'lsa, bu olimlar kollayder atrofida behuda ovoragarchilik qilmoqda degani emas. Ma'lumki, aqlli odamlar har doim mavjud bilimlardan maksimal darajada amaliy foydalanishga intiladi va shuning uchun bu tadqiqot jarayonida to'plangan tabiat haqidagi bilimlar albatta ertami kechmi qo'llanilishini topadi.